Hop, FK Mobile musiqasi bilinib qolgan ekan. Ovozimdan ko'ra ashuni ovozi ko'proq eshitilibdi, o'shanga to'g'rilab qo'ydim. Hop, boyagi taktika masalasi. Buni orqasidan shaxsiy akkauntim, birinchi akkauntimga, 122 rolli akkauntimga. Hop, Bale'ni tushirdim, Azarni tushirdim, Batistutani tushirdim va shu taktika orqali Kurtuani tushirdim, lekin bu akkauntda ishlamayapti. Nega ishlamayapti bilmayman. Hozir biz bu yerdan sovg'alarni olyapmiz. Hop. Ozgina missiya bor ekan, shuni bajarmoqdamiz. Hop. Bu meni birinchi videoyim, shuning uchun gapirganda xatolik bo'lib turadi, unga e'tibor bermaysiz do'stlar. Hop, shu missiyani bajarib bo'lgandan keyin open pack qilamiz. Hozirchalikka pauza qilib turaman. Hop, biz hozir hop, Pro 1damiz. Bu Jasur akkaunt emas. Izohlarda yozib qoldirib ketasiz. Hop, siz kimni ko'proq kuzatasiz? Banan Gamingmi, Madlenmi, Voli FC yoki Rekredi? Vichy FC ham bor, men uncha uni kuzatmayman. Men ko'proq Banan Gaming kuzataman. Biz hozir sovg'alarni olib bo'ldik. Bu taktikada men ozginaroq oldin Figoni tushirgandim. Birdan tushib qoldi. Bundan keyin faqat open packni videolarda ko'rsataman. Hop, meni kuzatishda davom eting. Izohlarda yozib ket, pastda описаниеda yozib qo'yaman. Shaxsiy akkauntimni ashunga друзья tashlab qo'yasizlar. Keyin birga o'ynaymiz. Mana birinchi pak. Bilmadim, yaxshi yurdi shekilli. Mitoma. Morita, Moritaga uzr. Hop, bu yurdi, u yaxshi. Va hozirgi Morita. Ikkinchi pak bu Gomez, Jo Gomez. Ikkinchisi ham yurmadi. Bu ham yurmadi. Oxirgisi do'stlar. O, shu obuna bo'lganlar uchun. Trent Alexander-Arnold, Real Madrid futbolchisi. Bu yerda narsalar kelgan, o'shalarni ham olsak. Birinchi bo'ladi. Bu yer tuxumga o'xshagan narsalar kelibdi. Shularni obmen qilsak bizga hozir Hop, birinchisi qani? O, 1000ta samosvet. Endi 5 ta qolganda 100 ta training. Yaxshi. Hop, hozir bu yerda sovg'alarni endi o'zimni shaxsiy akkauntimga o'tib olamiz. Xatoliklar qolmadimi akkauntda? Tushirgan o'yinchilarimiz hozirchalikka chidasa bo'lmaydi. Jazur emas. Araujo'ni tushirdik. Buni Gyökeres, Trent Alexander-Arnold. Xo'p, yana ag'i qiziq emas sizlar uchun. Hozir allaqaydan bir pak ochadigan narsa topdik. Bitta ochamiz, shu bilan o'zimning akkauntimga o'tamiz. Ana bunisini taktika bilan ochamiz do'stlar. Oh, bo'lmadi, bu Quaresma edi. Xayr do'stlar. Bu meni ikkinchi akkauntim. Azat FC'ga xush kelibsiz. Hop, open pack qilish boshladik. Birinchi 81 over qilish taktikasini qilamiz. Hop. Meni ovozdan o'chirib qo'ysak yaxshiroq bo'lardi. Hop, yaxshi. So'ngramdan bitta ochib ko'ramiz. Bitta vaqtimiz bor. Abduqodir Husanov tushadimi, yo'qmi? Yurdi, yaxshi. RV Buriram United. Horizontali Schindler. Hop, endi Chempionlar Ligasidan ochamiz. 5 ta voucherimiz bor. Hop, taktika qilamiz. Marchisio, Cancelo, menga asosan shu Figo bilan Marchisio kerak. Qani. Afsuski bu Jackson, Maskera, yana Maskera. Oxirgisini ochamiz. Bu ham yurmadi. Endi yana bir marta 3000 ta svetimiz bor. Afsuski bu Oblak. Atletico Madrid futbolchisi. Open pack'imiz o'z nihoyasiga yetdi.